vaqtda keng tarqalgan odatlardan biri mashhurlarga taqlid qilishdir. Ularga ideal, ya'ni mukammal shaxs sifatida qarab, hayotiga havas qilishadi va shunday hayotga intilishadi. Masalan, futbol ishqibozlari uchun Pele, Maradona, Messi, Ronaldo, Muhammad Saloh, boks muxlislari Muhammad Ali, Mike Tysonga taqlid qilishga harakat qiladi. Achinarli jihati esa ushbu holat bugungi kunda hayotimizga g'arb dunyoqarashini kirib kelishi ortidan musulmonlar orasida ham keng quloch yoyib ulgurdi. Bugungi kunda musulmonlar g'arbona hayotga mahliyo bo'lib, uning mashhurlariga taqlid qilib, ularga mukammal shaxs sifatida qaray boshladilar. Haqiqiy mukammal shaxsning voqeasi zehnlaridan ko'tarildi. Ammo shu yerda e'tibor berilishi kerak bo'lgan bir nuqta borki, o'z noqis aqlimiz bilan tanlayotgan shaxslar bizlarga barcha sohalarda, jumladan oilada, hayot tarzimizni shakllantirishda, yetakchilikda, siyosiy jihatlarda, qolaversa kiyinishdan tortib, toki oddiy insoniylik tamoyillarida ham mukammallikka loyiqmi yoki yo'qmi? Yo'q aslo. Ular ma'lum bir sohani ustalari xolos. Afsuski, bugungi musulmonlar g'arb dunyoqarashidagi mashhurlarga taqlid qilib, ularga ideal shaxs sifatida qaramoqdalar. Aslida, ideal shaxs deb so'zida ham, amalida ham hech qanday xato bo'lmagan shaxs tushuniladi. Keling, shu o'rinda g'arbning mashhur odamlarining mukammal shaxs to'g'risidagi ba'zi fikrlarini havola etgan holda yakuniy xulosani siz aziz o'quvchiga qoldirsak. Fransuz generali Mikhail Hart o'zining mashhur odamlar haqidagi kitobida shunday deb yozadi: Arkimed Muhammadni tarixdagi eng qudratli odamlar ro'yxatida birinchi o'ringa qo'yganim ba'zi o'quvchilarni ajablantirishi mumkindir. Lekin u ham diniy ham dunyoviy ishlarda yuksak natijalarga erishgan tarixdagi yagona odam bo'lgan. Muhammad nafaqat dinga, balki davlatga ham asos soldi. Qur'onda insonning barcha muammolariga yechimlar berilgan. Bartold sharhshunos: "Ey Muhammad, men sening zamondoshing bo'lmaganimdan afsuslanaman. Insoniyat bir marta tanlagan odamni ko'rdi va boshqa qaytib ko'rmaydi. Chuqur hurmat bilan sening oldingda bosh egaman." Otto Bismarck, Germaniya imperiyasi Reichskansleri: "Muhammadni faqatgina buyuk odamlar qatoriga qo'shish adolatsizlik bo'lgan bo'lardi. Biz uning payg'ambarligini va Xudoning yerdagi elchisi ekanligini tan olishimiz shart." Karl Marx: "Agar bugungi dunyoni boshqarish Muhammadning chekiga tushgan bo'lganda, muammolarga yechim topishda muvaffaqiyatga erishgan bo'lardi. Bu esa o'z navbatida bugungi dunyo uchun yetishmayotgan baxt va xotirjamlik olib kelardi. Agar keyingi 100 yil ichida birorta dinda Angliya va Yevropada hukmronlik qilish imkoniyati bo'lsa, bu din Islom dinidir." Bernard Shaw, angliyalik dramaturg: "Darhaqiqat, komillikda Alloh o'z kalomini butun insoniyatga risolat sifatida yetkazish uchun tanlab olgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga yetadigan inson yo'q. U kishi yonlarida minglab tan soqchilari bo'lmagan hukumat rahbari edilar. Ular hukm chiqarar, uning ijrosini ta'minlar, fuqarolarning arzlarini tinglar hamda amru ma'ruf qilar edilar. Shuningdek, bemorlarni ziyorat qilar, muhtojlarga yordam berar, o'z shaxsiy yumushlarini o'zlari bajarar. Ya'ni ustilaridagi kiyimlarini o'zlari tikar, xarid uchun bozorga borar, axir ayollariga yordam berar. Bir so'z bilan aytsak, siz u biz qiladigan oddiy yumushlarni ham bajarar edilar va bir vaqtning o'zida Islom armiyasining qo'mondoni edilarki, bugungi qo'mondonlarimizga o'xshab, yerosti bunkerlarida jon saqlamas, balki mujohidlarni jihodga tayyorlar, o'zlari bosh bo'lib jihod maydonlarida qo'shinning oldi safida turar edilar. Oilada ayollarga nisbatan adolatli er, farzandlariga esa namunali ota, do'stlariga sodiq do'st edilar. Kunduzlari tillari Qur'on tilovati bilan mashg'ul, tunlari esa soatda qiyomda qoyim bo'lardilar. Biz uchun barcha fazilatlar egasi bo'lgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan mukammalroq yana kim bor? Yoki bundan mukammal insonni butun umringiz davomida uchratdingizmi? Siz o'z aqlingiz bilan mukammal sanagan insonlaringizda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning biror sifatlari mavjudmi? Hattoki g'arb olamida mashhur sanalgan insonlar ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan ko'ra komil inson yo'qligini tan olib turganda, musulmon uchun komillikni boshqalardan qidirish gumrohlikdir. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilgan muttafaqun alayhi hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam: "Banda to men u uchun oilasidan, mol-davlatidan va hamma odamlardan sevimliroq bo'lmagunimcha mu'min bo'lmaydi" deganlar.